18 milyon 450 ming bo'pti. Barakasini bersin. Bo'ylari 1.5-10 atrofida. 8-mart xotin-qizlar bayrami bilan barchani tabriklaymiz. Ona bola sigirimiz sotilibdi. Bolasi novvasi ekan. Aka qancha bo'ldi sigir? 35 milyon. Bunisi aka? 35 milyon so'mdan, 35 dan. Barakasini bersin akalar. Qanchadan bo'ldi bu bar? 5,5. Bola novvasa? Bolasi zo'r ekan. 35,5 bo'ldi. Barakasini bersin. Narxini so'ramadi-ku. Aka sigir qancha bo'ldi? Qanchadan? 30dan. 30 dan. Bola xunojina? Novvas ekan bolasi. Zo'r. 30 dan qaytib. Qanchadan sotilmabdi? Narxini bilmaydi ekan. Hurmatli obunachilar, navbatdagi buqamiz qancha bo'ldi? 15 million so'm bo'ldi. Bo'ylari 1.10 atrofida. Barakasini bersin. Bozorlar yurib qoldi, hurmatli obunachilar, narxlar ko'tarildi. Kechagi kunlar yomg'ir sababli bozorlar bo'lmadi 2-3 kun. Shuni sababiga bugun savdolar qizg'in. Hamma sotilganlar tushyapti. Hurmatli obunachilar, navbatdagi xonajimmi, buqami bu. Aka qancha bo'ldi? 10 million 400. Xonajim. Qanchadan bo'pti? Aysi bir aka 21ga 30 bo'ldi. Bunisi 21 million, narigisi 30 million bo'pti. Bo'g'ozlar aka-ukalar, birinchi qoringa bo'g'oz. Bo'ylari 1.20. 21 million so'm, barakasini bersin. Navbatdagi bo'g'ozlar chiqib kelyapti. Qancha bo'pti? 18,5. Bo'g'oz a? Qisirmi? 18,5. Buqa qancha bo'ldi aka? 15 million. Barakasini bersin. 15 million bo'pti. Zo'r. Aka qancha bo'ldi? Qanchadan bo'ldi? 28 dan bo'pti. Hurmatli obunachilar. Bittasi. Bu g'oz bilan. Nech pul dedi? 56 deyapti. 56 dan bo'pti ikkalasi. 112 million. Chiroyli sigirlar ekan-a, mashalloh. Barakasini bersin. 56 million so'mdan. Zo'r. Xunojin qancha bo'pti? Qanchadan? 16 milliondan qaytibdi xunojinimiz. Zo'r, barakasini bersin. Fayzli bozor qancha bo'ldi? 12 million. Buqamiz 12 million. Nakla bosib qo'yadi. Xo'p, qaysi tomonda o'lar ekan? Bu yoqdan bo'g'ozcha, bu yoqdan xunojin. Chiroylilarni olaylik-a, mana. Sizlarga qadrli obunachilar. Ular cho'ta turib turadi. Qancha bo'ldi aka? Nech pul bo'ldi? Sigirimiz. Aka, sigir qancha bo'ldi? Qanchadan? Sotilmabdi. Shopir ekan bular. Mana gigant sigir tushyapti. Qancha bo'ldi aka? Narxini bilmaydi ekan. Nech pul bo'ldi? Qanchadan? 38 dan qaytibdi. Aka, xunoji qancha bo'ldi? 14 million bo'pti. Bo'ylari 1.15. 14 million. Barakasini bersin. Buqa qancha bo'pti? Qancha bo'ldi aka sog'liq? Ikkita bolasi bilan 91 bo'pti, egizak ekan. Bozorlar juda qizg'in. Qancha? 22 million bo'pti. Barakasini bersin. 22 million bo'pti sigirimiz. Aka qancha bo'ldi? 17,5. 17,5 qisir ekan. Akalar bo'ylar bo'g'ozmi? 17,5 bo'g'oz ekan.
Qancha bo'ldi? Sotilmabdi bular. Sigir sotildimi? Qancha bo'ldi? Qanchadan? 23 dan. Bolani o'vascha 23 million so'mga sotilmabdi. Xunoji qancha bo'ldi? 12 million. Bo'ylari 1.10 atrofida. Barakasini bersin. Aka, sigir qancha bo'ldi? 40 million so'm, barakasini bersin. Zo'r. Bola xunojin akana 40 million. Qancha bo'ldi, ship? 12 million 200 ming. Zo'r. Yangi Qo'rg'on chorva bozoridamiz. Qadrli obunachilar. Qancha bo'ldi? Sotilmadi. Qo'sh. Sotilmabdi akalar. Sotilmay qo'ydi. Ovoz kelyapti akalar. Qancha bo'ldi aka? 25 million buqamiz. Bo'ylari 1.25. O'zimiz joydari buqa. 25 million so'm baraka bo'ldi. Zo'r. Qanchadan bo'ldi bular? Mana 25 yarim. 25 yarim. Olasi buni narxini bilmaydi ekan. Boyaga qancha bo'ldi? 40 millionga sotmabdi. Sotishmabdi aka-ukalar. 40 million so'mga. Qancha bo'ldi? Buqamiz sotilmabdi. Aka, nech pul bo'ldi? Qandaydir novvoslarda oluvchan ekan. Mana qo'ylar bo'shalib ketibdi. Egasi qani bulardi? Aka, nech pul bo'ldi? Nech pulga? 47 millionga. Qirq yetti deymi? Nechi dedi? To'g'ri aytib, mana 47 million so'm. Navbatdagi sigir chishyapti. Akalar qancha bo'ldi? 35. Zo'r, barakasini bersin. Bo'ylari 1.30 atrofida. Rossiyskiy 35 million so'm bo'libdi. Layklarimiz besplatniy akalar. Ekraningizda o'ng tomondagi obuna tugmasini bosib, bizga obuna bo'lib qo'ysangiz, shunaqangi yangi videolar birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Qancha bo'ldi sigir? Narxini so'rashmabdi. Qarab tur. Bola qo'chqormi? Bola sog'liq birinchi tuvish 6.5 million bo'libdi. Zo'r, barakasini bersin. Bola chiroyli ekan. Zo'r. Barakasini bersin akalar. Ovoz kelyapti. Qancha bo'ldi? Shopirda bu. Bu bo'g'oz shekilli. Qancha bo'ldi aka? Nech puldan? 25 millionga sotmabdi. Ovoz qancha bo'ldi? 21 million. Bo'ylari 1.20 ga, narigisi 1.25 plus chiqadi akalar. Yangi Qo'rg'on chorva bozoridamiz. Havolarimiz xudo xolisa yaxshi. Chorva brend. Havolar yaxshi. Xunojinmi, novvosmi bu? Qancha bo'ldi? Novvos ekanda zot. Bilmaydi ekanda narxini. Xunojin ekan bu. Rossiyskiy ekanda toza. 20 bo'lgandir. Bo'g'oz. Aka, qancha bo'ldi? Qanchaga? 29 ga sotilmadimi? 29 million so'mga sotilmadi. Qancha bo'ldi Aqter aka? 15 million. Qancha bo'ldi? Bular shopir ekan hammasi. Boyaga nima bu? Qancha bo'ldi sog'liq? 4 million 400 bo'g'oza. Zo'r. Bo'g'oz ekan ana akalar, birinchi qoringa bo'g'oz. Qancha bo'ldi sigir? Qanchadan? Qancha bo'ldi novvos? Aka, nech pul bo'ldi bu?
Aka qancha bo'ldi? 12 million xunojin. Bo'pti. 12 million bo'pti. Barakasini bersin. Hurmatli aka-ukalar, qo'ldan kelgancha narx-navolarni so'radik. Kamchilik va xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni yozib ketishlarini so'rayman. Ham buqalar narxini bilamiz. Qanchadan bo'ldi aka? Sotilmadimi? Bunisi qancha bo'ldi aka? 12,5 dan. Xonajinimiz 12 million 500 mingdan qaytibdi. Barchalarga rahmat, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom etinglar akalar. Obuna tugmalarni bosib bizga obuna bo'lib qo'ysalar, birinchilardan bo'lib ko'rasizlar.